Shopir aka, tez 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 ketdik. Muncha hovliqasiz, ey. It qo'yyaptimi yo kimdir ko'payishyaptimi? E, xabaringiz yo'q shekilli. Kechadan tandirlarga qirg'in boshlangan. Tandirlarga deysizmi? Tandirga ham qirg'in bo'ladimi? Ajoyib, ajoyib odam ekansiz. E, tezroq haydang, tezroq. Tezroq faqat, Shopir aka, tezroq. Nega? Ulgurishimiz kerak, oy. Nimaga ulgurasiz? Nima bo'lyapti o'zi tandirlarga? E, yo'lda tandir ko'rsangiz, to'xtab somsa olishimiz kerak. Bo'lmasa tandir somsa ham armon bo'lib qolishi mumkin. E, ha, как раз men ham somsa yegim kelib turgandi. Hozir to'xtayman. Tezroq, Shopir aka, ulgurishimiz kerak. Hozir, hozir bosyapman. Shu yoq atrofda yaxshi somsaxona bor. Bo'ldi, bo'ldi aka, o'sha yerga to'xtaylik. Ishqilib bu yer ham buzilib ketmagan bo'lsa bo'ldi, qarab ko'raylikchi. Xullas, changga qarshi kurash boshlangan aka. Somsapazlar nishonda. Tandirlardan nima yeb hayronman. E, tandir ham somsa E, to'xtang, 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 Shopir aka. to'xtagani ham. Ana Somsani zo'r qiladi-da, ko'ryapsizmi? Ketdik, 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 ketdik. Ish qilib shu tandir soqqan bo'lsin-da. Tandirlar buzilib ketmasdan to'yib somsa yeb olishimiz kerak. Somsa bering, ikkitadan tezroq. Nechi puldan o'zi? 10 ming so'mdan. Bo'ldi, bo'ldi aka, tezlashamiz. Ikkitadan. Ekskavatorga o'xshash yo'q. Andijonda boshlangan уже, Andijonda. Bizga yetib kelgani yo'q hali, ha? U somsa. Somsalar ham chiqib narx oshib ketmasa bo'ldi-da. Ey, tandirlarni qara. E, men ham beraymi? E, to'xta, o'zim to'layman, qarzim bor. Xayriyat, qarz shubhani undirib olaman ekan, ketdik. To'xta, to'xta. Men olaman. Ketdik, ketdik. E, operatorga olmabmiz u. E, Ha, rahmat. Yo'q, men somsa yoqmaydi menga. Menga mangalda ko'mirda pishirilgan baliq yoqadi. Ko'mir? Ko'mir. Shuncha Shuncha minatdan ketyapti, changga qarshi kurash.